Mana, do'stlar, Chirchiq bozorida. Hop. Hop, qizim, Jansulu. Ana, qara. 12 joyda birinchi. Ha? Rinatqa 17 yilga aparin. Hozir, qizim. Qani, ko'rdingmi? Ketdik, ketdik, o't, o't. Tez, tez o't. Salom de. Salom, qizlar, do'stlar, salom de. Ani. Ani, ketdik, jur. Bugun bozorga chiqib ko'ramiz. Bozorning jag'dayin ko'ramiz, qizim. Ketdik. Ani, biz bozorda yurmiz, qizim. Ha? O, qorning ochdimi? Hozir tomoq yeymiz, qizim. Ani, yo'lkalarni qara, yangi yilda biz bozorda yurmiz. Ani. O, игрушка bozor. Ha, Jansulu? Ani, ana mынау мужской qancha ekan mana? Кішкентай болса, qaysi biri ekan? Mana bergisi. Oqmi? Qizil. Qizil mana 270 ming. Bol bol. Ha, mana. Kichkinada 200 110 ming. Kattalarniki 210 ming. Ani, do'stlar. Игрушка bozor. Kel, qizim. Ani. Voy, yo'lka bozor. Qani, Jansulu? Qarab qo'y, qarab qo'y. Qarab qo'y. Mazami? Maza? Bozorda yurgan mazami? Hozir tomoq yeymiz. Mana yo'lkani jig'ayin deb. Sal qoldi. A? Ha, mana qara. Kiyimlar bor mana. Mana. Снегурочка bo'lasinmi? Снегурочкani kiyim kiyasinmi? Hı? Nizat? Qani? Ha, labubu bor ekan bu. Jur. Jur, Nizat, Nizat. Labubu bormi bu yerda da? Jur, qani? Oldin Снегурочканың kiyimlarini olaylik, Аяз атаның. O жағында жоқ қой, қызым. Ha? O жағында жоқ қой. Жаңа цирк ойнап жатқандардың қасына барды да. Қызықарлы ойын өткізіп жатыр па екен? Жансұлу? Айба деп қолыңды көтеріп қой. Жүр. Ha? Ne deydi, qizim? Uchinchi. Tushunmadim. Nizat? Uchinchi. O'shiring. Ha. Xo'p. Pauzaga qo'yib turamiz unda. Ana, do'stlar, Снегурочканың ko'ylagini olyapmiz qizimizga. Ana. Jansulu, qara. Ayva deb qo'y. Ana. Salom, do'stlar. Ana. O'ting, o'ting. Soat 3dan o'tib chiqib kelaveringlar. Man ichmayman. Oyoqqa olib chiqib kelaylik bayasiga deyapman. To'ng qolsa kerak. Ruxshonani ana bolacha bilan. Jengdi usta, qizim. Olib chiqib keling, ko'p gapirmasdan. To'xtamaydi, tez keling, marta mani olasizlar, tez keling. Muzday bo'ladi o'zi, qizim. Muzday bo'ladi o'zi, qizim. To'xta. Qara. Man kichkina vazn 90 bo'lishini Jengdi ustab kiy. Bye bye. So'g'ib. Ana. Kiygizib жүргені шапкасында. Шапанын. Ana. Ana, do'stlar. Снегурочка. Voy voy. Ademiz Yegorushka bu. Kolgotka qizil beraymi? Ana. Oq beraymi? Qani qo'lingni ko'tarsa qizim. Yo'q, kolgotka kerak emas. Qara qizim, mаған qara, mаған. Opa, qara. Ana. Voy bu. Bo'ladi ya. Ademi bo'ldi ya. Bu uchun qancha qilib berasiz, opa? Ana. Bazardan olib, Снегурочка ko'ylaklarni oldim. 100 ming mayli. Ой, жей ғой. Жей берсін, палау алды. Шыршықта ең зор столовый. Әне, қызым. Асықпастан. Қазір қызым Жансұлуға палау заказ еттік, өзімізге шашлык заказ еттік. Қима. Бір шетінен мамасы да тиісіп отыр. Әне. Не? Міне, достар, шашлык дайындалып жатыр. Шыршықта ең зор чайхананың бірі. Келіп алсаңдар, жесеңдер болады. Жағында міне дайындалып отырған шашлыктер. Зор чайхана. Kelinglar. Келесіңдер осы жерден. Ismingiz kim? Orifboy. Arifboy desangiz, ani chayxona shashlikchi ekan o'zida. Keling, do'stlar. Ana do'stlar, shashlik keldi. Ana. Ay, rahmat. Mana do'stlar, shashlik. Zo'r shashliklar keldi. Келесіңдер осы жерде, столовойда. Жаңа жылда келіп отырғандағымыз міне қызым Жансұлу. Айва деді. Әне. Әне. Молодец менің қызым. Әне. Шашлык. Таяр. Әне, тарелкамыз. Міне ағасы Руслан. Руслан қалай? Zo'r. Hammasi zo'r. Әне. Bir kelib mazam yeb ketinglar. Әне. Шашлык. Bularning shashligi zo'r. Жей бер. Bizning otimizdan kelsanglar 50% скидка. Деп қояды дейді.